Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Sizlar bilan Qiron Abduqodir Nizomov. Blogerlar assotsiatsiyasi hamda Qorako'zim taqdim etadi. Bugun sizga murojaat qilmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shundan iboratki, Andijon viloyat Baliqchi tumanidagi moliya bo'limini kirdikorlari haqida suhbatlashmoqchimiz. Moliya bo'limini kirdikorlari va ular qilayotgan umuman noqonuniy ishlari va davlatimizni g'aznasini, ya'ni byudjetini qanday qilib abnal qilib, o'sha abnovka qilib noqonuniy yo'llar bilan harom qilib, haromdek qilib halolni mana shu topgan pullarimizni u yoq bu yoqqa qilib levoy pravi qilayotganligi to'g'risida hozir sizlarga gapirib beraman. Demak, birinchi masala. Xabaringiz bor, Qorako'zim kanalida bundan o'tgan oyda adashmasam 1-2 oy bo'ldi. Tumanimizdagi 14-bog'cha masalasida video murojaat qoldirganmiz, ya'ni video murojaatga asosan 14-bog'chadagi holat. Har dushanba kuni qozonga 6 yoki 7 kilo go'sht tushadi. O'sha go'sht har kuni pishib chiqaradi. Va juma kuniga kelganda u go'sht suyaklardan ajratib qirilatda bolalarga beradi. Ana shu bir haftaga o'sha 5-6 kilo go'sht ta'minlanadi. Rasman ko'p kelsa 10 kilo go'sht ishlatiladi. Qolgani qayerda degan savol bor. Qolgani endi u o'zlari biladi. Bu ta'minotchi bilan kelishganmi yoki boshqa yo'lni qilganmi, buni o'zi biladi. Nima uchun moliya bu narsani tekshirmadi? Oldin ishlagan Anora opa bu ishda shug'ullanayotganda, tekshirayotganda hamma yog'ini cho'tki qilib, hech qayoqqa, u yoq bu yoqqa qilmasdan, ya'ni Anora opaga bir necha marta bosim bo'lgan. Hattoki bizga aytishi bo'yicha, hattoki prokuraturadan ham telefon qilgan, "Ey" deb. Lekin Anora opa qattiq ushab turdi, harakat qildi. Bu ta'minot masalasida. Endi Anora opa arizasini yozmay, bunaqa qilib ishlamayman dedi, arizasini yozib chiqib ketdi. Undan keyingi olgan o'sha moliya bo'limida olgan xodim biz uchrab nima bo'ldi 14-maktab masalasi desak, Anora opani davrida 40 milliondan ortiq kamoma chiqqan o'lik jonni o'zida. Muhtaram hamyurtlar, o'lik jonni o'zidan 40 milliondan yuqori pul turibdi. Bu xodim Dilshodmi, adashmasam ismi bilmayman. Dilshod bey degan xodim endi uka, endi kiruv bor edi, endi orqamizni ochmadik. Seni orqangmi bu? Davlat puli. Byudjet puli bu, xalq soliq to'layapti. Qanaqasi kiruv bo'lsa, kiruvga berish kerak edi. Sizning vazifangiz nimadan iborat, muhtaram Dilshod bey? Nimaga o'lik jonni tekshirganda 40 milliondan yuqori? Bizda ma'lumoti bor. Ilova qilamiz bu narsani. Muhtaram moliya vaziri, muhtaram prezidentimiz saylanganda boshida to'g'ri aytgan bu moliyadagi kalamushlar deb qop tashlagan, sizni qo'ygan. Tepadagi kalamushlarni olib, endi pastdagi kalamushlar qop ketyapti. Qachon tozalaysizlar bu tumanni? Oddiy qurilish, qurilishni olib qaraydigan bo'lsak, qurilishi bizni Baliqchi tumanini qurilish quruvchilariga bermayapti bu. Bobirjon deganlar kirdagi oldiga. Nimaga mana deputatlar sessiyada tasdiqlab pul tushirish kerak deb turib, deputatlarni hattoki qo'lini mensimayapti. Deputatlar tasdiqlab chiqarish kerak bu tadbirkorga degan pul. Tadbirkorlar sindiryapti bu. Bizni Baliqchi tumanidagi quruvchilarga umuman bergan yo'q. Boshqa tumandagilarga beryapti-da, bizga bergan. Nimaga? Chunki bizning tumandagi quruvchilar mashinadagilarda bulardan kelisha olmaydi. Uyatadimi, xijolat bo'ladimi? Raz qilyapsan, qo'rqmasdan qilaver. Boshing halol bo'lsa, o'zimizdikilar bilan ishla. Nimaga boshqalar bilan ishlay olmaysizlar, muhtaram Boburjon aka? Nimaga boshqa tumanlardan olib kelasizlar, ularga o'rinda tushirib berasizlar pullarni? Bizning tumandagi tadbirkorlarni yillab kutyapti. Mana bu murojaatchimiz va arizasiga qarang. 2 yildan ortgan puli tushmayapti mana. Nima qilish kerak bularni? Boshqa yerdan olib kelyapti, boshqa tumandagilar quradi, u bitadi. Nimaga unaqa desa, palo yerga homiylik qilib ustayr, homiylik qilmaydi hayotda. O'sha yerga davlat byudjet pul ajratgan, uni o'sha tadbirkor bilan kelishib qildirib, u pulni menimcha boshqa shotga surib, abnal qiladi, abnovka qiladi. O'zbekiston Respublikasi davlat xavfsizligiga murojaat qilmoqchiman. O'zbekiston Respublikasida 300 milliondan ortiq bo'ladigan bo'lsa yoki 300 barobardan ortiq bo'ladigan bo'lsa, davlat xavfsizligi darajasida tekshirilsin dedi muhtaram prezidentimiz. Davlat xavfsizligi Andijon viloyati Baliqchi tumani nazorat qilasizlarmi buni? Departament bo'limi bu korrupsiyaga qarshi kurashish Andijon viloyati Baliqchi tumani nazorat qilasizlarmi buni? Korrupsiyaga qarshi kurashish degan bo'lim alohida tashkil qildi. Vobshe bu nima qilyapsizlar o'zi? O'tgan yili mana shu moliya bo'lim o'qituvchilari pulini bermagan. Murojaat qilganmiz, murojaat qilganimizdan keyin Nazakat opa xalq ta'limiga 12 gacha o'tirgan. U banklarda desa, banklarda emas ekan, moliyada ekan.
Moliyadagilar chiqqanda endi 1000 tanga bo'lib, oyoq yugan to'g'ri deb pittillashib kelgan oldimga nechtasi? Jon ukajon to'xtatib turing, jon ukajon mana tushib boshladi. Tushdi boshladi, o'qituvchilar telefon qilib tushdi boshladi degandan keyin murojaatimni o'chirganman. Ijobiy hal bo'ldi deb. Nima uchun bu bizi tumanimizni moliyasi xohlagan ishini qiladi? Pulni xohlagan tarafiga suradi. Nima qilish kerak bularni? Kim qaraydi buni? O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizligi, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, departament, bu korrupsiya qarshi kurash bo'limi qayerga qarayapsizlar o'zi? Kiruv kelsa yashirib yotibdi. O'lijonov bitta bog'chadan O'lijonovdan 40 million so'm kamomat chiqyapti. Ta'minotchi desak, ta'minotda kamomat. Qanaqa kamomat chiqmaydi, Dirshod aka? Akamisiz, ukamisiz, qanaqa xodimsiz? Moliyada o'tiribsiz. Olayotgan oyligingizni halollab oling. Bizda turibdi mana hozir ilova qilib qo'yaman ma'lumotlarni. Tekshirsin. Davlat xavfsizligi ishlayotgan bo'lsa, oyligini olayotgan bo'lsa tekshirsin. Departament tekshirsin, prokuratura tekshirsin. Nima uchun oxirigacha bormaydi? Biz bu yerda prezidentimiz aytdi, blogerlar masalalarga ishonaman, mana qildik. Mana biz ishonib qilib qo'yyapmiz. Nima uchun biz men taqdim etayotgan ma'lumotlarimizni orqasini tekshirmaydi prokuratura? Bahodirjon Usmonov, qayoqqa qarayapsiz? Nima qilishimiz kerak? Siz prokuraturan bu bitta katta tashkilot prokuratura. Bitta organ. U organ degandan keyin yurakmi, buyrakmi, jigarmi? Siz ishlamasangiz qolgan organlarga ta'sir qilyapti. Nima qilish kerak, Usmonov? Qayerga qarayapsizlar? Nima uchun bu moliya xohlaganini qiladi? Yo, uzru yoshlar bilan qanaqadir kelishuv bormi? Biz tushunmay qolyapmiz bu. Bu moliya bo'limiga kirdik. A nimaga bu tushirib bermayapsizlar? A boshqalarga tushirib beryapsizmi? Bilib turibmiz, qaysi tashkilotga borib, nima qilib, qana qilib, qayda nima ishlar bo'layotganligini hammasini bilib turibmiz. Topshiramiz ma'lumotlar Davlat xavfsizligiga. Topshiraman men. Qani shug'ullansin. Prokuraturaga topshiraman, shug'ullan, shug'ullaninglar bu narsa bilan. Moliya vazirligi, shug'ullaninglar bu narsa bilan. Qachongacha bu moliya bu tumanimizda o'zimizni tadbirkorlarimiz sindirib boshqa yerdan odam olib kelib ular bilan ulardan kelishadi chunki to'g'rimi isbotlab bera olmasligi mumkin, lekin faktlar shuni ko'rsatyaptiki, bizni tadbirkorlarimizga pulni chiqarmasdan ularga chiqarib beryapti. Ovozini yozib olib fakt isbotlab bergandan keyin Voydat akajon mana deb chiqarib beryapti. Nima qilish kerak endi bular? Murojaat qilsa, qora ro'yxatga tiqib qo'yib, har tarafdan qisishi bilishadi. Har tarafdan pul siqishi bilishadi. Endi Boburjon degani bor bittasi. Tekshirgani borgan tashkilotidan kirib, ichiga kirib ishlab oladi. Odam joylaydi. Ham u odamdan bu yoqdan foyda qiladi, ham bu yoqdan foyda qiladi, ham enidan ham bo'yidan. Faktlari bor bizda turibdi. Qachongacha bu moliya bunaqa ish qiladi? Ogohlantirganmiz. Inson bilan bo'linglar deb. Umuman bu tushunmay qoldingiz. Nima qayoqqa qarab ketyapti bular? Davlatning byudjetini, g'aznasini yeb, g'ajib kalanishga o'xshab, hamma tarafda ilma teshik qilib tashlar. Biz talab qilamiz. Mana shu respublikaning fuqarosi sifatida talab qilamiz. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasini moddalarda yozib qo'yilgan. Davlat idoralari xalq irodasini aks ettirish kerak degan. Qani xalqning irodasi aks etgan? Qayerda aks etyapti xalq idorasi? Xalqning idorasini, xalqning irodasini aks ettiryapsizlarmi? Qayerda? Qani ko'rsatinglar. Televizorda emas, chiqinglar, real hayotni ko'ringlar, aylaninglar. Nimalar bo'layotibdi bu yerda? Ko'rmaysizlarmi? Hurmatli Moliya vaziri, hurmatli O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizligi, hurmatli Davlat departamenti, korrupsiyaga qarshi kurash bo'limi, hurmatli bosh prokuror, hurmatli prezident, iltimoslardan bizi Andijon viloyati Balxsh tumani moliya bo'limiga xizmat tekshiruvi o'tkazib, xizmat tekshiruvi tayinlang muhtaram prezident. Isbotlab bering. Siz xalqdan kechirib, oxirgi marta kechirim so'rab hammasini ogohlantirdingiz. Shular qatori mana shu bizni moliyamizni ham ogohlantirgan bo'lsangiz kerak. A biz kirsak aytayaptiki, ha viloyat hokimi aytgan deyapti. Viloyat hokimi noqonuniy ish qildi demasa kerak. Shuhratbek Qo'shoqbayevich. Agar Shuhratbek Qo'shoqbayevich noqonuniy, meni gapim qonun, davay qilaver deyotgan bo'lsa, Shuhratbek Qo'shoqbayevichga ham xizmat tekshiruv qilish kerakdir balki. Bizga viloyat hokimini ko'ndalang qilib qo'yyapti. Bizga nima qizig'i bor? Hokim ham, viloyat hokimi ham xalq uchun xizmat qilish kerak bo'lgan insonlar.
Meni shubham borki, bu viloyat hokimi bu bizning bo'limimizni, o'sha moliya bo'limimizni boshlig'i Boburjon akaga noqonuniy bo'lsa ham qilaver demagan bo'lsa kerak. Noqonuniy bo'lsa ham qilaver, vobshe o'zi viloyat hokimi bu moliya bo'lim boshlig'i bilan gaplashmasa ham kerak, yana bilmadim. Men adashayotgan bo'lsam kerak-ku. Viloyat adashayotgan bo'layini. Sizlardan iltimos, muhtaram prezident, davlat xavfsizligi, bosh prokuratura, departament, korrupsiya qarshi kurash bo'limi, moliya vazirligi bizi bağıştırma moliyaga xizmat tekshiruv o'tkazib beringlar. Qancha-qancha kamomati bor, mana biz ochib beramiz hammasini. Gapiraman desa gap ko'p. Adolatli rahbarlarimiz Alloh subhanahu va taolo asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Sog' bo'linglar.